assalomu alaykum men sobirova soliya andijon viloyatini baliqchi qishlog'idanman men adabiyotni sevaman san'atni sevaman shu hmm, yosinda kitobim birinchi va ikkinchi kitoblarim chiqdi meni birinchi kitobi ona vatan haqida yoshlik go'zallik haqida yurtimizni 'z chiroyli go'zal o'zbekistonimiz haqida chop etilgan bu bu bir ming to'qqiz yuz o'n y ikki ming o'n yettinchi yilda nashrdan chiqdi shu asnoda men eski namangan haqiqati nashriyotida bosmadan chiqarg'izdim keyin bir ming to'qqiz yuz o'n yettinchi o'n olti o'n yettinchi yillar atrofida prezidentimizni bir majlisda aytdilarki bolalar shoirlari qo'l bilan sanasam shunga ham yetmayapti oz deb majlisda gapirganlaridan keyin shu besh tashabbusni ichida yana tanlov ketdi yetti yoshdan yetmish yoshgacha xalqqa tanlov qo'yildi shunda muharrir gulchehraxon opa mana birinchi kitobingizda ham bolalarga yozilgan she'rlaringiz nihoyatda ko'p bolalarga harakat qilsangizchi degan gapni aytgandan keyin yigirma birinchi yilda ikkinchi kitobim bolalarga bag'ishlangan oq ot mingan shahzoda şah, deb nomlangan nam, kitobcham chiqdi bunda masalan bolalarga bag'ishlanadi bunda ertaklar she'riy tarzda yozilgan o'nga yaqin she'riy katta qirq misra o'ttiz misrali ertaklarim bor keyin bolajonlarga she'rlar yozilgan bo'lib bunda barcha jonzotlar tilidan kuylanadi do'stlik In, do'stlik burch sadoqat mehr muruvvat yolg'on gapirmaslik shular haqida barcha jonzotlar tilidan kuylanadi keyin bu kitobim yigirma birinchi yilda bosmadan chiqdi shunda tanlov bo'lyapti degan xabarni toshkent bitta nabiram um, jahon tillarida o'qiydi yana shunaqa tanlov bo'lyaptikan degandan keyin o'zimizni nohiyadagi prezident qabulxonasi orqali kitobimni nah hammasi kompyuterda jo'natildi prezident toshkentga prezident qabulxonasiga kitobim qabulxonaga jo'natilgandan keyin keyin yana o'sha tanlovga tan nima qilindi tashlashdi lekin vaqt o'tdi vaqt o'tdi qarab yurdim hech qanaqa tanlov bo'lmadi keyin shu telefonda nabiramni telefon nomerini na, na na, olib o'sha tan tanlov bo'layotgan yerda bitta ayol bilan gaplashganimda tanlov bo'lib o'tdi lekin o'zlari juriylar o'zlari hal qildi Nech qaraqa qanaqa xalqniki nima bo'lmadi degandan keyin xafa bo'ldim afsuslanib qoldim shu paytda keyin oradan yana oylar o'tib sharq nashriyotdan katta konvertda rahmatnomalar keldi bizga sherix bo'lganingiz uchun rahmatnomalar bildirildi va ijod uyushmasi qachondir kitoblarni pul bo'lsa chiqarishni aytdi chunki men o'zimni nimamdan kelib chiqib pensiyamdan kelib chiqib ozgina kitob chiqargandim va buni ham albatta men hech qachon sotmadim bibliotekalarga kitob o'quvchilarga bolajonlarga aloh o'quvchilarga tarqatdim mayli shunisiga ham xafa emasman keyin multiplikatsiyadan ham odam keldi multiplikatsiyadan odam kelib yana rahmatnomalar xatlar keldi juda ham xursand bo'ldim lekin ssenariy yozing dedi endi men oddiy o'rta maxsus nimani bitirganim uchun o'zim hamshiraman hech qanaqa kimdan so'rashni ham bilmadim ssenariy yozish nima qanaqa tushunmadim men o'zimcha kitobcham qo'liga tegsa nuqul multiplikatsiya mo'ljallangan multfilm yaratiladi deb o'ylagan bo'lishim mumkin endi bu balki xatodir meni niyatim asl niyatim nima asl niyatim menga hech qanaqa hech narsa bir nima nima kerak emas meni niyatim albatta nevaralarimdan bo'lmasa evara chevaralarimdan buyuk insonlar buyuk yozuvchilar shoir va shoiralar chiqishni xohlayman Juda ham ko'p kitoblar o'qiyman masalan g'ofur g'ulom said ahmad chingiz aytmatov oybek romanlari boshqalarniki ham ulardagi so'z bo'yliklarini hech qachon topa olmaysiz. ular bilan birga kulasiz yig'lash kerak bo'lgan paytda yig'laysiz masalan lermontovni kitoblarini o'qidim judayam og'ir holatlarga tushdim kitoblarni o'qish mobaynida Mening niyatim shu ediki har bir bolajon o'zbekiston bolasini qo'lida ko'rish va albatta bu bular yaxshilikka yetaklaydi Bunda maqsad nima shu faqat shu ajdodlarimdan shoir va shoiralar xohlayman shu meni eng buyuk niyatim har to ollohdan so'rayman keyin prezidentimga mustaqillik kunlarida bayramlarda hur istilolimni kuylab olamaro tanho yurt jahonni zabt etgan shoh prezidentim uchun albatta yozilgan o'ttiz qirq misrali she'rlar mustaqillik bilan tabriklab o'ttiz yilliklar bilan tabriklab judayam ko'p she'rlar jo'natdim lekin bular baribir hech qachon prezidentimga yetib bormadi yana bilmadim endi sizlarga shu she'rlarimni shu kitobdagi yozilgan she'rlar yuzga yaqin Buning ichida 7 8 ta katta ertaklar bor 30 qirq misrali qo'g'onlar, shu barcha jonzotlar tilidan kuylanadi baho berish sizlarga shu she'rlarimdan 5 besho'ntasini o'qishni boshlasam zanjir bo'lib bog'landilar ariq bo'yida so'ri uxlardi unda bo'ri yomg'ir yog'di shivalab sho'x shamolni quvalab tog'dan tushdi jayronlar tog'dan tushdi jayronlar kakku sava maymurlar bo'rini uyqusi buzildi ulab suzildi uyqum buzgan kim dedi omon qolmas u endi ta'zirini berishim bor o'zini yeyishim bor katta qo'ra yasadi unga barravot tashladi oh ularim kemirsin sandiqdayin semirsin tong saharda uyqudan turdi barra o't ah, ulan endi ko'rayin farog'at umrim o'tsin farog'atda yashay topayin endi rohat umrim o'tsin farog'atda o'rmon oralab yurdi, saralab meva terdi vitamin to'la savat ogjonlarga yedirdi bo'ri cho'pday ozdiyu eti suyagiga yopishdi onasi yo'q yetimday temir bo'ldi metinday sho'x jayronlar yayrashib rahmat aytar bo'riga sandiqdayin semirdilar barra o'tni kemirdilar bo'ri reja tuzardi uxlamas u kechalar temirdan yasab to'kmoq reja tuzdi u ogmoq mo'ralab mo'ralab qo'ydi jayronlarni sanab qo'ydi hisob kitobini olib qornini silab qo'ydi kat oldu cayranlar kakku, maymun hayranlar. Derler böyrüdür cüda hünük. O batka vak çortum şuk. Kuzyanı böyrünü tolgan erke çakındız. Açlık azab birerdi, karın gamı da kuyardı. Sekin kuruğa kirdi, özünü şerde bildi. Böyrü cayranga taşlandı, cayran tepişke şeylendi. Ur tokmak kadı çükeldi, sur tokmak kadı çükeldi, cayran tepkisini aldı. jag'idan ajrab qoldi shunda ko'rdi otasini erkalatgan onasi bo'ri tezda jon berdi jayronlar yayrab kuldi sardor bo'ldi shu jayron u ko'rkam abjir chaqqon tezda bo'ldi to'da bo'ldi ko'p katta boshliq yengilmas sarkarda ular qo'rqmas bo'ridan hatto yo'lbars zo'ridan zanjir bo'lib bog'landilar ajralmas to'daga aylandilar yashnadi keng yaylovlar yashnadi katta o'rmon qushlar shodlikdan sayrar do'stlar ahillikdan yayrar lekin shunda nabiramni bitta nabiram o'g'li juda yam xafa bo'ldi ey enajon bo'ri judayam boquvdiyu jayronlarni nega o'ldirib qo'ydingiz deb xafa bo'ldi aytdim men baribir bo'ri o'lishi shart edi mahkum edi jayronlarni yeyish uchun boquvdiyu deganimda ham baribir jayron o'lmasligi kerakda deb xafa bo'lgan edi ertak kitobmni boshlanish kirish qismi yetti pari yetti olam zotidan deb boshlangandi buni muqovaga hech bo'lmasa ham to'rt misrasii qatorini qo'yaylik deganimda esidan chiqdimi nashrotdagilar lekin bu ham meni talabimga javob bermadi mayli shu she'rim ichida bor men buni kirish qismiga muqovasiga qo'yishlarini iltimos qilgandim yetti olam yetti pari zotidan aydodirman qora qoshu ko'zlarga al qomatim o'g'il qizim sizlarga ertak yozdim hur qizlar bisotidan yetti olam yetti pari zotidan laldan munchoq g'irotning qanotiga oltin boshmoq zumrodning oyog'iga zuhro yulduz ko'kda uchar arg'imchoq oy nurida sandiq to'la zarmumchoq quyosh cho'zar momo yerga qo'lini qaynoq mehr sog'lom aql nurini bolakayga kamalakdan ot yasab alla aytar yetti yulduz kun sanab xafa bo'lib ho'tifcha qochdi toqqa yetguncha uni izlamas hech kim o'ynar deb zerikguncha yaylovlardan yaylovlarda yayradi irg'ib o'tdi ariqdan hatto o'zi sezmasdan adashgan edi yo'ldan qorong'ulik cho'kkandek kun tunga o'rin berdi qo'rqqanidan ho'tifcha oy mamoga yolvordi oy mamajon oy mamo menga bergin uy mamo biroz yotib dam olay so'ng uyimga yetib olay salom deya yo'lini yoritib berdi o'tikcha rahmat aytib ovulga qaytdi shoshiboqqush yig'lar oqqush suzar ko'lda jim unga qildilar hujum samodan tushgan kalxat oqqushni ko'tardi jum oqqush yig'lar betinim ko'zlarida halqa yosh tipirchilar yolvorib kalxat to'xtamas bir zum oqqushning go'zalligi o'zim boshini yedi sand etmay kalxatni magrur boshi egildi oqqushni olib ketdi tog' cho'qqisidan o'tdi tog' cho'qqisi kekkaygan qoratog' edi makon shundan buyon bu ko'lda yakka oqqush suzarjim oppoq bo'ynini cho'zib samoga qarar u jim uning ko'z yoshlariga to'lib toshgandi ko'l azim oqqush hamon buzilardi juftini izlardi jim bir kun nabiram odilbek bog'chada enajon islom bobomni rasmi bor deb qoldi va she'r yozib berin dedi shu she'rni bog'chadan ketguncha har bir bayramlarda o'qib yurdi qorachiqday asrayman onamizning to'rida islom bobom rasmi bor mehr bilan boqadi yuzidan nur yog'adi qarab turib ko'ziga ma'nosini angladim peshonasiga qarang chiziq mehrini bosgan bobom juda ko'p o'ylar xalqini o'z yurtini uyqusiz bedorliklar yonib yashashgan undan katta bo'lsam albatta mard bahodir bo'laman vatan ona yurtimni qorachiqday asrayman birinchi yozgan she'rimga o'n yil bo'libdi o'zim ham sanalarni qo'yib muhrlab qo'ygan ekanman yordam bering oshnalar bol ari tashir asal ayiq bo'libdi kasal ariga yolvorib der menga dori berib beto bo'ldim men dardlarimga malham sen sog'ayishim dargumon sen bermasang bollinon bol arilar yig'ilib maslahat osh qildi maslahatga yo'qdir, oshqovog'i chi'mrildi ayiq hovli tang bo'ldi kasallik uni yengdi chiqolmas yotog'idan to'shagiga mixlandi bol ari boshlig'i der ayiq o'libdir afsus yordam bermadik uvoliga qoldik der bo'kirgan ovoz keldi ayiqning yotog'idan yordam bering oshnalar bo'ldim sizga tashnalar bol arilar boshlabish yordamga shoshdilar tez asal qaymoqni tashib ayiqqa berdi shoshib soat sayin kun sayin ayiq sog'aydi tayin to'yib asaldan yedi ularga rahmat dedi bir kun choy ichib o'tirsam nabiralarimdan sichqoncha chiqib bizga qarab turardi ina ina sichqon deyishdi işte. nima qilyapti deyishdi işte. tong bilan so'rashyapti şey dedim va ba deyoo, tong otguncha shu sherim paydo bo'ldi aqlli sichqoncha va baroq mushuq sichqoncha uyg'ondiyu tong bilan suhbat qurdi assalom deb u tonga qo'lini ko'ksiga qo'ydi unioyl boroqoy o'zini uyquga solib sichqonga qarar shoshib labi lunji tamshanib boroqqo'yning boshiga qayerdandir tosh tushdi dodeb sichqoncha cho'chib tushdi jahli chiqib boroqni toshni olib y tosh tomoqdan o'tdiyu oshqozonga ketoi sichqoncha sakrab sakrab shodlanib rosa kuldi sichqonga qarab mushuq yordam ber deb yolvordi boshidan hushi uchib ko'zlarida o't yondi oshqozonda katta tosh boroqqa tillay bardosh shamol shashqaloqlik qilib sho'x shamol yurt kezishga oshiqib qoldi tegajoqlik qilib barchaga quld ko'zdan yoqoldi dala qirda cho'lda yugurdi daryo soyda tog'da quturdi yuzi ko'zi chang turzon bo'lib yo'vchga urildi kelbyo'vchg qopiga tushdi qopdan chiqib qo'njiga tushdi ko'ylak yoqa bo'yinbog'ini uzgudayin tortilaburdi ta'zim qildi yo'lovchi yuz bor shamol do'stim biroz orom ol Qara do'stim juda tolibsan yo'l yuribsan ozib qolibsan shunda shamol uf tortib nogoh rostlaganday bo'ldi gavdasin ko'zlarini uqolar ekan mana bugun uxlash tayin odobni odobsizdan o'rgan bir beodob bola yashar qishloqda kun oqqanda yurar tomda toshloqda kech da charchoq nima bilmaydi uyqu kelmas tunlar bedor tinmaydi har so'zidan yaralar yo'q yo'q bisyor yo'q yo'qlikdan do'stlar ham bo'lar bezor kechma desang kechar loyni ataylab bosma desang bosar tikar shataylar ariqkovlar yuz ko'zidan loy yog'ar ust boshi ho'l qaltiraydi qor yog'ar barmoq so'rib kir qo'lini yalaydi oshqozonga katta mikrob joylaydi ne deyishni bilmay qoldi onasi gap gap uqtirib holdan to'ydi otasi ikki quloq lo'y xaltaga o'xshaydi mog'or bosib yurak duk yukdek o'ynaydi yo'q yo'q voyga katta bir shart qo'yildi quloq sol deb toshqin soyga burildi katta temir katta temir katta temir idishga tuz soldilar temir taroq temir cho'tkani oldilar senga bular uqtirishdi do'stlari shu bo'lmasa toza bo'lmas ishlari temir cho'tka temir taroq ish berdi achisdiyu yuz ko'zi dod deya so'z berdi kulgulardan osmon larzaga keldi tozalikdan odob chiroy yuz berdi shergozi ajabtovur xat yozibdi shergozi xatni o'qib rozi bo'lsin nurg'ozi yig'lay yig'lay xat yo'lladi do'stiga yozgan emish ajdahoning po'stiga katta qopga joylashtirdi xatini o'qib qolsa voy tovba der xotini shosha pisha orqaladi kopini ko'rmasin deb hech bir odam zotini tong saharda yo'lga tushdi sherg'ozi yonida sherdek iti vafodor iti tozi ko'rganlar ham hayron bo'ldi g'ozidan qo'rqa pishsa yo'lbarsday it tozidan qop ichida katta toshu tarozi ko'tarishga ho'p qiynaldi shergozi terlab pishib cho'xdi katta harsanga keltiray deb tarozisin pasanga qop ichida yana ne bor bilmadik tortildi yo tortilmadi ko'rmadik chin do'stlikning chinligidan so'yladik ikki do'stga chin saodat tiladik do'stimga deb do'stimga deb yozdi qopning ustiga tamg'a bosdi tamg'alatdi mudir husniga tezroq yetsin deya qo'shib qo'yildi qopga yana katta tamg'a urildi kitob haqida kitob bilimlar qoni aqlidroq makoni unda so'zlar janoni bittagina kitob oling ko'nglingiz nurga to'lsin olam munavvar <laughs> bo'lsin kitob javoni to'lsin bittagina kitob oling yoningizda <laughs> yon daftar qalam ruchka qo'sh daftar <laughs> ko'ngil ishi xush daftar <laughs> bittagina kitob oling umr <laughs> o'tar karvonday yoshlik jo'shqin sho'x so'ydy baqt chopar misli to'yday bittagina kitob oling kitobdir chin xazina chiqqin zinama zina har varaqda ko'p ma'no bittagina kitob oling kitobga qo'ysang ixlos toparsan elda e'zoz ochar diling kulfini sochar ziyon nurini o'rtanmang bilmadim deb kech qoldim vaqt o'tdi deb shoshiling bismilloh deb bittagina kitob oling rahmat baho berish sizlardan